Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Iqtidorli aktrisa Xande Erçel 1993-yil 24-noyabr Turkiyaning Bandırma shahrida tug'ilgan. Otasi savdo-sotiq bilan shug'ullangan. Onasi esa uy bekasi bo'lib, bolalar tarbiyasi va uydagi tartib, saramjon sarishtalikka mas'uliyat bilan qaragan. Xande oilasida yolg'iz emas. Uning o'zidan 1 yosh katta opasi bo'lib, badiiy san'at bilan shug'ullanadi. Xande Erçel bolaligidan sho'x va shaddod qiz bo'lgan. Hamma qatori oddiy maktabga borgan. Maktablarda o'tkaziladigan barcha bayramlarda faol bo'lib, sahnalashtiriladigan spektakllarda doim bosh obrazni ijro etgan. Xande maktabni tugatgach, Istanbuldagi Manas Minar nomli tasviriy san'at universitetining an'anaviy turk san'ati fakultetiga o'qishga kiradi. O'zining aytishicha, bunga uni opasining badiiy san'at bilan shug'ullanishi ilhomlantirgan. Aktrisalikka qiziqishi tufayli o'qish bilan parallel ravishda drama kurjoklariga ham qatnab saboq olgan. Ilk bor sahnaga 19 yoshda qadam qo'yadi. Bunga Ozarbayjonda o'tkazilgan go'zallik tanlovida 2 o'rin olishi sabab bo'ladi. Ushbu go'zallik tanlovi Xandening kelajagini o'zgartirib yuborib, mashhurlik supasiga chiqishga sabab bo'ldi. U Turkiyaning mashhur jurnallari fotosessiyasida va reklama roliklarida faol qatnasha boshlaydi. Seriallarga birinchi taklifni 2014-yil Cholo qushi serialida epizod rolini ijro etish uchun oladi. So'ngra ketma-ket yana 2 serialda kichik obrazlarni ijro etadi. Syomka jarayoni Xande uchun katta o'quv maktabi bo'lib, malaka va mahoratda shakllanib, o'ziga nisbatan ishonch ortdi. So'ngra 2015-2016-yillari Gunesh qizlari serialida Selena obrazini gavdalantirdi va bu roli unga mashhurlik olib keldi. Bu roli uchun 2 turk nominatsiyasiga sazovor bo'ldi. Yil aktyori va porlayotgan yulduz. Xande boshqa rejissyorlarning ham nazariga tushib, Malika Menda Qara serialidagi bosh rolga taklif etildi. Va bu serialda qishloqdan shaharga ish qidirib kelgan hayot obrazini gavdalantirdi. 2016-yil esa mashhur kosmetik firmaning Turkiyadagi yuziga aylanadi va soch bo'yog'i reklamasida suratga tushadi. Hamda sochini 1 yil o'zgartirmaslik haqida shartnoma imzolaydi. Xande Erçel yana bir qancha seriallarda rol ijro etgan. Azize, Uzuk, Qora marvarid, Hayot daraxti shular jumlasidan. Shaxsiy hayotida Xande Erçel mashhur qo'shiqchi, aktyor va prodyuser Murat Dalkılıçı bilan 2018-yilning boshlarida munosabatga kirishadi. Murat Dalkılıçı turmush o'rtog'i Merve Bulugur bilan 2017-yilda ajralgan edi. Ajrimdan keyin Murat Dalkılıçı Xande Erçel bilan uchrasha boshlaydi. So'ngra Xandening onasi kasalligi sababli juftlik biroz munosabatlardan dam olishga qaror qilishadi. 2019-yil 11-yanvar Xandening onasi uzoq davom etgan rak kasalligidan vafot etadi. Ta'ziyaga kelgan Murat Dalkılıçı og'ir judolikka uchragan Xande Erçelga hamdardlik bildirib, ma'naviy dalda beradi. Bu mashhur juftlikning munosabati yana davom etadi. Uzoq davom etgan munosabatlaridan keyin 2020-yil iyul oyining o'rtalariga to'yligini o'tkazishni rejalashtiradilar. Bu haqida Turkiya SMI bong urib ijtimoiy tarmoqlarda xabar tarqatadi. Lekin mashhur juftlikka ko'z tegib, to'ygacha yetib bormay, o'z munosabatlariga chek qo'yadi. Bunga sabab Xandening yangi serial Eshigimni taqaladdagi romantik partnyori Kerem Bursin edi. Kerem Bursin syomka jarayonlari va fotolarini Instagram sahifasida qo'yib boradi. Albatta, serialni keng ommaga tanishtirish uchun.
Сериалның бірінші қысымында Ханде білан Керем Бурсинің иқтиросли боса олыш сахнасы Мұрат Далқылычыны өзіден чықар барады. Бұр ашкені башқара алмай, Хандеге қаттық кәпіріп ташлайды. Бұны көтара алмаген Ханде нәрсаларыны иғыштырып, башқа жойге көчі бұтады. Өз инстаграм сахифасыда изоқ қалдырады. Біз Мұрат іккіміз мұнасабатымызге чек қойып, достона ажыралдік. Мен сізлерден қарарымызны тоғыры түшініп, құрмат білен қарашыңгізіні сұрайман. Лекен шүндан кейін іштімайы тармақларды Ханде білен Керемні түрлі қыл видео ва фотолары тарқап кетеді. Гойо ке бұ видео ва сұратларды ұларның мұнасабатлары севге екенлігіні тарғып қылайотгендік. Біз нымы хам дердік, ұларның мұнасабатлары хаққаны ма, екі пиар ма хаммасыны вақт көрсетеді. Каналымызда яңге болсаңгіз, албатта абуна болып, қоңғырақ түңмәчасыны басшыны ұнытмайды. Яна қандай актер ва актрисалар хақыда малуматлар бершімізні хоқлайсыз, бұна албатта изоқлады язып қалдырин. Яна кейінгі видеоларымызды көрішкінші, хайыр, соғ ва оман болин.